Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. YouTube'dagi Sayroq mo'jizalar Pepsi Chudisa kanalining muhtaram foydalanuvchilari. Dobrovo zdravia, uvozhaemye lyubiteli ptits, dorogie pollzovateli nashego YouTube kanala Pepsi Chudisa. Bugun 6-mart, Toshkent shahrida bahor nafasi yana sezilmoqda. Hozir tashqarida havo harorati taxminan 9-10 derece iliq atrofida. Juda ham yoqimli harorat. Shu bois bo'lsa kerak, qush ishqibozlari Toshkent shahridagi qush bozoriga yanada ko'pchilik bo'lib tashrif buyurishdi. Сегодня 6 марта, Toshkentda, O'zbekistonda уже чувствуется явный запах весны, присутствие весны. Сегодня погода у нас в Ташкенте +9-10. Ташкентский птичий рынок переполнен любителями птиц. С левой стороны, вот как вы видите, перепела, вот певчие перепела. Это знаменитая точка рынка, откуда мы часто ведем репортажи. Вот и сегодня заливается перепела. Правда, пока перелет не начался. А с этой стороны уже, как говорится, точка, где продают диких певчих птиц. Мы искренне рады очередной встрече с вами и приглашаем вас на наш ташкентский рынок. Bugun havo juda ham yoqimli, issiq ham emas, salqin ham emas. Bedanalar sayrab yotibdi. Mana bu tomonda hozir siz tasvirda ko'rib turgan nuqta, bu kabutarlar boshlanadigan nuqta, bu tomon mana kanareykalar hozir va o'nrog'i mana shu nuqtalar, bu yovvoyi sayroq qushlar sotiladigan nuqtamiz. Hammangizni bugungi sayrimizga taklif etamiz. Boshladik. Bugün tasvirle meselesine menge İzzetli'yle yordam bir vattılar. Harbi İzzetli'yle. Kofçiliği buluşardı İzzetli'yle. Şişki boğazı. Başlı uğramıza. Evet, başlı. Bana şu noktamız. Doğayım gidiyor. Kefi kurtları satıla dünyanın nokta. Selamun aleyküm. Harbi ile. Rahmet. Uzi ile kalı. Kaç eden kefi kurtlar? 100 gramı 10 bin som. Bu dünyanın 1 kilosu 10 dolar. Doğru hesapladım ama benimce. Kilogram 10 dolar. Mıçnika. Karda kalış vattı. Şu çirtmeli nokta. Her doyum şu noktada. Çirtmeli. Bolaligimiz yotki soladigan. Bu tomon tovuq xoraz bazar. Ha. Zatlar kanaplyankalar ko'p ekan-a bugun ham. Ehe, rosa ko'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Juda ham ko'p ekan kanaplyankalar bugun. O'tgan bozor ham ko'p edi. Zatlar narlami hammasi? Hammasi nari. Lekin modeli ko'rinmayapti. И в эту субботу тоже коноплянок очень много, но мы вроде бы самок не видим. Хотя очень большое количество в таком маленьком садке. Кстати, зеленушка, самка. Мода, зателя? Учурварсы бар, сатуучи йомы, дейма? Дуады джорам бар экен, а? Kanaplyankalar nech puldan ekan? Salomatsizmi? Yo'q, sotuvchi yo'q, qanaqadir. Nimagadir? Sotuvchi. Chiziklar, chiroyli chiziklar ekan, shundoq. Chiziklaringiz qanchadan? 60 ming. 6 dollar chiziki. 60 ming, 6 dollardan ekan. 13 yil. 2008'de salın yakatası. Bu bir hazır mı? Kaysı bir 13 yıldır? Hemen çölü. Oh, oh. Zadırlı. Bu rekord. Gari 13. год уже этим чижиком. Это вообще я впервые такое, впервые слышу такое. 13 yıllı çizikle. Nega bunaqa arzonga sotyapsiz 13 yillik chizikka? Ha, valyuta yo'q.
13 yıllık çizim. Kora şakşak hem var eken, çorunu idrası. O neç bilen kora şakşak? 100 bin de var. 100 bin son eken, 10 dolar. Da çorunuma biraz daha prosit. Yo, bu şapkası var diganim, nar diganim az. Moda dem, moda dem. Ha, erkeydi bir içtim ben. Yürkey mi? Yürkey mi? Kafasam ki kızgarlı konstrukciye giden. Kafası tozlu retro. Kaç tane giden bu la? 10 bin. Bu la 30 bin soma giden. 3 dolar, 3 dolara, po 3 dolara. Eta pa dolara kanaplayan ki. Patlarını karayın, rosa tokulup getirdi ya. Vay, ooo. Zatırlı, bu la hem narla mı? Mamçı modeli yok o, lakin repil. Salamu aleyküm Bahadır Ekim, lakin. Bahadır Ekim, modeli yok mu? Yok. Sizde hem ondan mı? Aleyküm Esselam, yaşlı mısın? Uzur, uzur, uzur. Şu noktada ben bunlara konstruksiyeleyem bu. Şu kar, şu tuzağla ne iş buluyor? Hiç sonra, şöyle kim, sizden mi? Tamam ki ne iş buldu ha? Kimse sıra batı benim. Kani? İyi de o değil, doğru değil, ağzı bakıyor. Kani bir de yap verin ki. Üstüge çıkmadınız değil mi? O? Bundan yengil raniyem oladı mı? Bakıdaşkarı profesyonel yapadı. Bu ne iş buldu dediniz bunu? 40 bin. 40 bin son, tur dolar eken. 4 dolara. O'zingiz yasagansiz-a? Bu mexanizmni YouTube'da ko'rgan edim. Chexoslovakskiymi, qattiki turida eslolmayapman-da hozir. Rahmat. Kuzatilib, bu yoq tomon. Lekin u yoq tomonga o'tishi o'zi ham oson kechmaydi. Bugun juda ko'p odam. Ha, arçalama. Ha, soğuk urgen, aleyküm asla. Selam aleyküm asla, soğuk urgen de arçalanıyorum. Bunun için kum aldım. Şurada küçülüğü soğukluğu buydu. Ne arçalar iskanç edin ha? 30 bin lira. Yengil ha bu la? 10-15 kilo. 30 bin son. Bu da işte şıklı po 3 dolara. Bu çe kanaplanka? 50 bin lira. 5 dolara. Yapır, yapır. Bəli, quşlanı, quşlanı. Şu qalan elektrini bir top qoyun, kontrol ekranı. Nara? Neç biləkən bu? 250 min som ekan, ha, 25 dollar. 200 min de, 6 ay mı? Verin, lavuz qiyam olsun. Şu mənimin içində. Sizden ha bula? Modeller iz kupa kendiliyken. Karalıyordan mı? Uçuruyoruz yığı bir yığı bakı, uçuruyoruz. O zaman kana kıkılamış. Uçuruyla zor bulardı. Yeter düzü yığılıp. Bu silahını ki ha bu? Aksiye kılamız uçuruş, uçuruş aksiyesini ha biz hani gibi. Ben kutup durayım mı? Sizi lafı izgi kelamız edemez. Tok değil, bana kar eyle bana. Zilin üçgeleyen modeli, unak kımeli. Neye tutarsın la modelini ha? Uçuruşke. Abi uçuruyla ben kutup duramayın şurada. Hop. Ne uçuruyla? Maza kılas. Uçura kualiyle mi aile? Yigitle uçuradı ben. İş olamayın, iş olamayın. Ne uçuruyla? Uçuradığı adam darro bilinadı. Ya ziyablik zor ekenliyken. Ziyablik zor nar. Benim için zil müşkele. Kanik bak. He, şunda korsatı var. Şunda hazır. Uçur mu yutuyor? Korsatı var. Şunda ben çüntür beri bitti nersem. Bana kokçum çok bu. Zilin müşke deydi. Bana narını sarık rengi kop bulardı. Bu modeli. O da yüzü denen bilinip duradı. Bir becerim yine bulardı. Kokre gideyim. Yeşil rengi kem bulardı. He, bana kulu rengi rahat bulardı. Yani bu yigitler hazır modeli uçuruştu bana. Ketti arçaya. Karalogam uçur veriyle. Bu, ben bir iki de pari başçı. Ben bir iki de pari baş.
İşte modası. Modalar iz kupa kano? Bu ne ama uçuru var? Ha zor bular. Uciz mazaklas. Mele mele mele. Birge tutasla mı? Ha siz... Siz... Aha ha. Bana bu, bana hakiki moda. Hani korunuşuna, samuka. Zeliyon işle ama? Ha ha. Odamlarga yoqadi deb bunaqa kadrlar. Yana bitta 3-chi moda. Bularni yashang, rahmat. Ziyobliklar nar ekan, chiroylisiz. Bularni siz o'zingiz tutgansiz, ha? Nima? Adash tush qolgandi. Yo, shu modalarni olib chiq. Modalarni olib chiqmanglar. Modalarni olib chiqmanglar, iltimos, maylimi? Olib chiqmaydi, o'z bir haligi uchirishga olib chiqishga. Lekin sizlar avqaga chiqishga. Lekin qo'yninglarga olmanglar, mana mashinalarni ichida hamchi rosa modalar bor. Bor, moda bor. Ba'zilar ba'zilar aytadi, karalyokka shapkasi bori nar deydi, lekin modada ham shapka bo'ladi. Mana mana shu moda, mana mana shu moda. O'zi sabz ranglari ko'p bo'ladi narlarda. Ko'rlar bo'yicha lavha qiluvdiz. Aha, aha. Bir kulgim keldi de. Sizga rahmat. Modalar varsiz. Sizga rahmat. Ismingiz nima edi? Roshanjon. Roshanjon, ishlaringizga muvaffaqiyat. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. Zotillar bu. 20 000. Ha, bular sotki sotib olib uchiribdilar-da. Men o'ylagandim birga. Я-то думал, они вместе. Оказывается, он все-таки купил этих самок и выпустил. Барброшан сотып алдылар деп кушларны. Мен бирге базарга чыгышкан деп түшүнгөн эдим. Дарвоқа şu конструкция хакыда Иззатылла анында битте пайдалануучу жазган эдилер. Кызыкарлык болуптуй, лекин мана şu жойлары, ха, şu арасыга shunaqa fikr bo'ldi-da bir yaqinda gaplashganimizda aka. Men buni joyladim YouTube'ga. Bitta foydalanuvchimiz aytdilarki, chiroyli chiqibdi-yu, lekin mana mana shunaqa burchaklarida oyoq siqilib qolishi mumkin degan degani, lekin bo'lib oyoq qilmaydi-da, juda aqlli bo'ladi. Chuqondoqda bo'ladi-da. Hadi bunniki oyoq chiqurmaydi. Bo'lsa abichni teshilgan, abichni bor-ku. Karpaluzun teşilgende işte teçhunun ortasından bitti siz açalım. Demek ki fason kılıç için. Yok bu mamı teşhilerini nazarda tutuşmadı. Bana mamı kayçı bulup geledin yani cevabı var mı bana şu noktası? Buna kadar redçi buluşu mu? Redçi. 10 yılda 1 metre buluşu mu? 10 yılda. Bizde güçlüyen kopar zaten. 10 yılda 1 metre o kalışı mı? Lekin garanti, 20 yıl garanti. Kafası uzunlu kuruluşu yakışı, iminle maşı. Sim borası da hakikaten kuşla barmıram hasıladı de o ki kafası. Bana, gidin kerem tutmuş. Ya bana, kudum aynı maşı razmiyordu. Bana maşı razmiyordu. Teşir gen, kudum maşı razmiyordu. İkisi de teşhurun ortası gibi bir de teşhur şu yandı. Ne bana kısabı? Figür olur. Tamam, ne fazla ne? Atak kısılışı mümkün. 10 yılda, 10 yılda, 1 metre. Unda ana tug'ilgan, bugun tug'ilgan bola 10 yosh bo'lganda 1 metr qisilib qolishi mumkin. Lekin har kuni emas. Foydani hurmatli foydalanuvchilar, sizlarning fikringlar qanaqa bu masalada? Shu qafasga munosabatingizlar nima deb o'ylaysizlar? Вы, наверное, удивляетесь, именно в этой точке мы почему так долго задерживаемся. Один из пользователей нашего канала несколько месяцев ранее, когда я снимал именно эту клетку, сделал замечание. Он сказал, что именно вот эти части, вот эти угловые части, да, могут препятствовать свободному передвижению птиц. То есть птица может застрять ногами. Вот один из пользователей так написал. Как вы думаете? Возможно ли? Есть ли вероятность? Насколько она велика? Дизайн необычный. Юрокля. Вы кушали с Ханчада? Ханчада? Сизгами, текин. Voy, tekin mi? Tekin. Uçuramız mı? Uçurayım. Voy, oh, tekin dediler. O zizi kime de? O zatırla. Tekin de vardır, uçuramak. Uçuramak. Uçurayım. Yaşı. Soğum, amalam kere.
Yo, hozir tag'im biz uchirsak noqulay bo'lmaydimi sizga? Siz uchiraveraverasiz, akajon, o'zingiz rohatlanasiz. Hozir biz bu narsa deysiz bo'lmaydi. Yo, yo'q. To'xtang hozir. Yuzimni yelpib o'tdi bittasi. Mana uchirildi. Pastda ham bor ekan yuroklar. Ani qo'llar degan uchiravermayman tag'im. Lekin nar yuroklar. Hammasi nar. Вот человек выпустил. Ham bo'mbo'sh bo'ldi. Bo'mbo'sh. O'zi bu qush valyerlarda ham ziyonliroq ozgina boshqa qushlarga. Zatilla Taykom qo'lga pul oldilar. Akajon rahmat, olib keldingiz. Ha. Rahmat. Bar Zatilla. Ha? Yo'q, o'tamsin. Ha, yo'q, o'taman, bunda o'tamiz, yuravering. Все-таки Затыля немножко заплатил за этих юрков. Бу нуқтани биласизлар, асосан ерик савала сотиладиган нуқта. Алейкум ассалом, яхшимисизлар? Жуда ерик. Бу нуқтада бир бошқача қароу ушлаган. Бу хофиз булбули. Ана. Соловей Гафиза. Asro sayrovat. Qol mera, suvsiz. Ideramu. Ya bir tane. Siz nega bozor u tomonidasiz? Ah, sotib oldingizmi? To'xtang, yaqinroq keling. Qiziqarli. Panjara ortidan intervyu. O'rtada devor. Ismingiz nima ismingiz? Baxtiyor. Baxtiyor aka. Marg'ilondan. Marg'ilondan. Eng dunyoga mashhur atlaslar. Qanday atlaslar zo'r? Ha, zo'r. O'zim atlas firmada ishlaganman. Shunaqami? Ha. Nima qushlaringiz bor? Baxtiyor aka. Kaptar bor, bedana bor. Bugün Toshkent bozoriga tushdingiz. Bedana olishgan. Ha, bedana oldim mana. Hozir. Bedanangiz boshqacha ko'rinish ekan, sarq. Ha, bu oqidanda bedananing oqidan. Sayriydigan bedana. Bu inkubator emas, yovvoyi. Bu tabiatdan shunaqa. Ha, tabiatdan shunaqa. Tasodifan uchratib qoldingizmi? Yo'q, o'zi ovchidan oldim. Ha, telefonlashib olgan qiz. Ha, o'zi har hafta kelib olib ketib turaman sayrov bedanadan. Toshkentdan Marg'ilongacha necha kilometr? 320. 400 chiqmaydi-a? Yo'q, yo'q. Вот Baxtiyor aka приехал в Ташкентский птичий рынок из города Маргилан. Это 320-330 километров от Ташкента. За этим перепелом, у которого оригинальный окрас. Нечь пульга алдыз бы нава? 300 мин сом. За 300 тысяч нашими деньгами приобрел этого перепела. Это 30 долларов примерно. Якор роб келинча? Сайри дион бедан. Rosa xursand tursiz? Ha, ye, maza qilib eshitaman. Ha, yaxshi sayrasan. Ha, zo'r sayrayapti. Uyda sayrayapti. Ha, uydan olib chiqdim-da sayrayotgan joyda. Ha, endi hozir qaytib asmarg'ilonga. Marg'ilon oxiriga
Salomla bo'lsin Toshkentdan. Yo'lingiz bexatar mi? Ko'rib turaman go' nimada. Rahmat sizga. Rahmat kanalda. Rahmat. Sizga qo'yib olasiz meni kanalga. Aha, bedananimi? Yo'q, videonimi? Videoni. Bedanani qo'yib yubormayman. Ha. Uni uchirib yubormaymiz u. Yo'q, yo'q. Nima izlar deyapti? Ha, xudo xolisa. Bugun erta. Qaysi nimada? O'sha YouTube, YouTube'da. Tevchichi desa. Yaxshi aytib oling. Xo'p, sog' bo'ling. Rahmat. Zo'r. Bu yerda sayratyapsizmi? Sayratyapsizmi? Unaqa urinchoq ham emas ekan-a? Ha, ne biyotsa. Originalni akras. Uzr kechirasiz yigitlar. Zatlar ko'rdingizmi bedarani? Juda qiziqarli akras ekan-a. Ha, şeyden var. Rossiya'dan kelgan postdan ekan. Bular? Qarandi. Yo'q, yo'q, saydi. Ya, yo'q qo'ying-a. Nech pul ekan shu savoli? Zatlar so'ramadingizmi? Qanchadan ekan? 300 mingdan ekan. Po 30 u yer. 300 ming so'mdan. Odamlarga qiziqdi narxi. Nimagadir narxiga juda qiziqishadi. Har galgidek savollar juda ko'p. Yo'llar hammasi savol ekan, bilasizlar? Ha, Zaryanka. Ha, Buxorolar bor ekan-a. Buxoro chitdagini nari mana. E'tibor beringlar, tomog'ini tegi qop-qora va qorin qismiga dum ostigacha qora patlari o'tib ketgan bo'ladi. O'sha dum ostidagi qora patlari qanchalik quyuq bo'lsa, bu o'sha yoshi kattaroq narqush bo'ladi. Mana hozir tasvirda ko'rib turganingizlar, bu Buxoro chitdagini aniq nari. Lekin mana bu pastidagidan shubham bor ozgina. Modamikina bu? Moda bo'lsa kerak bu. Nega buni so'rashadimi? Farqi olib kelibering, iltimos qilishim. Hatto uchib olamiz biz bo'ldi. O'zi uchirib yorgan yaxshi. Nechta narlarni dunyoga kel. Uchirib yorarmikanlar? Nodir aka o'zlari uchiradilar. Ha, o'zingizni qushingiz, ha? Ha. Говорят, вот некоторые просят парами синиц. Хотя не знаю, бухарскую синицу или большую синицу парами. Uchib ketdi. Rahmat sizga. Baroningizga salom. Hammaga, baroningizdagilarga. Rifat aka, ayniqsa sizga salom, oke? Tabriklar, tilaklar loyihasi. Nari qol. Tomani sotib ol. Devchi uchun desa, alaykum assalom. Rahmat. Bizni ham ishqbozmizlar. Ismingiz nimadir? Ismim Qobil mana. Oke, mana shu bozorga tushib turaman, ishqbozman. Bedana oldingizmi? Yo'q, qora oldim, oke. Qora shaxshaq. Ha. Qanchadan? Bittasini 50 ming, bittasini 100 ming oldim. Kitob sizga qo'li kattami deyman. Bo'ladi, o'rtacha. Mali uchib ketdi bularniki yaxshiligi bo'lsa. Ha, ha, to'g'ri, to'g'ri. Sizni kadr syomkalaringizni ko'rib xursand bo'lib turamiz. Rahmat. Sizga ham rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Rahmat sizlarga ham. Narx qoldi. Narxini ham so'ramaymiz. Narxi nech pul? Narxi 50 ming sotib oldim. 5 dollar za Buxarsk kursiz. E, bu yoqda? Zaryanka. Zaryanka ham sal bu ham qur qo'yib. Peti prosta oz. Ha, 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 ha. Ko'rinishidan narga o'xshaydi. Ancha yirikkina ekan menimcha. Juda ham chiroyli qush. Zaryanka. Bo'lda, hasharot qo'rqishlar menimcha yo'q, ha? Mana zelenushka ham nar. Nar zelenushka ham. Aha, tuzatdilar. O'ta tugadi. Va alaykum assalom. Yaxshi. Qo'lim sal bandroq, uzr. Uzr, uzr, uzr. Rahmat, rahmat. O'zingiz yaxshimi? Rahmat, rahmat. Yo'llar aylandi va zot. Abdullagan pulmi ko'rmayapsiz? Nima deysiz? Abdullagami? Qaysi Abdullaga turmaydi? Islomiyam mana, qaysi Abdullaga?
Qaysi Abdullaki? Ha, yoshlari katta Abdulla. Ancha bo'ldi ko'rmaganimga. Ancha bo'ldi, ha, ha, ha. Bo'ldi, bo'ldi. Bizani olib qo'y. Ha? Bizani olib qo'y. Olaymi sizlarni ham? Beraylar. Aha. Maskada baribir hech narsani bila olmadik. Maska ortib. Ha, ha. Nimalar oldinglar? Repel oldim. Ha, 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 yaxshi. Repellar rosa ko'p ekan. Kuzatırlar. Ben yoldan çıkıp getirmez ha? Kutulma yanında kuşlayan uçurildi az yine. Jüde kubari epil kare. Gibrit. Plastik kafaslan noktası. Kafaslan yem kubçili soruyor da. Assalamu alaikum. Ha? Yong'o manimcha. Yong'o mekin? Yo, lekin bu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qormi? Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz qalay? Ichila yaxshimi? Bu yong, yo, bu apachmidi, nima edi? Asina. Ha? Asina. Asina mi bu? Asina. Bitta ko'rsating, teparoq olib, maylimi? Mariya ko'rilgan. Ha. Bu o'zimizda o'sadimi bu daraxt? Bu rossiyski terey degan. Hozir. Rossiyski terey. Lekin teri yumshoqroq bo'ladi deysan? Lekin lakpak bo'lgandan keyin uje turbiroq. Bu nechta pul bu qapasiz? Bu 264. 260 ming. Izasini говорит. Не знаю, насколько они прочные. $25 где-то. Bu ham asina. Bu ham asina. Bu nechta pul? Bu 160. Ha, ha, bo'ldi, rahmat, rahmat. $16, 15. Ano fazan ha mənim üçün. Zalatı öptə görəmiz mi yarın? Dur Muhammed am pirdə çədə. Hazır. Ano işi deyib durur da ano balla. Zalatisti fazan. Neç pul ikən narxı buna? Narxı neç pul ikən olacaq? Bu pasta fazan. Ha ha, pasta ham var ikən. Sizə sonra deyəcəm. Bu kiçikinə ikən ha? Hani kaptarla turup bastı. Multra. Oşa oşa fazanı bitti olamız mı Zatilla? Alem Jon aga men bu burada qınalar. Hı. Faz anı fazanı bitti. Ha mana. Chiroyli ekan bular. Bu yerda bitta nar, uchta moda. Ha. Ikkita nar, ikkita moda. Ha, ikkita narmi? Ha, yotgan ham nar, ha? Bu nariz nech pul? Mana yaraqlab turgani? Bular hammasi molodoylar, bultirgilar. Xo'p, mana shu yaraqlab turgani nech pul? Yo, parasi 3 million so'raldi. Ha, parasi juftdan. Zaparu 3 million prosit. Это bo'ladi $300mi? Ha. Para $300. Ha, taxminan. Endi. Ha, alada biron anaqalar bor. Vaznilar bor. Mayli, endi sayroq qushlarga aralashib ketdi. Tovusimonlar ham. Bedana ham o'zi tovusimonlar oilasiga kiradi. Endi vazni 40 qirg'oq ulan bor ekan. Bular almaznisi bunisi hisoblanadimi? Shu deydim almazni. Bu nech pul ekan? Qanchadan ekan bularinglar? 3 million. Juftami? Almazni, говорят. Pazani 3 million тоже. Para 300 UE. 150 ming, как? Bu nar, ha, bunisi? Rangi nar. Rangi to'q. Bu nar, bunisi moda. Valaykum assalom. Belka, keklik.
Ha, kakli ham bor ekan. Olmaxon. Bu olmaxonchi nech pul ekan? Olmaxon arzon. Qancha? 300 dollar, 250. Parim, bu yerda ikkita? 1.5 million. 1 jufti 300 shartli birlik olmaxon. 300 условных единиц пара. Kakliklar. Kakliklarning ham o'ziga xos ovozi bor. Siz kakliklarning ovozida katta bo'lgansiz? Hayotligini ko'proq kaklik boqishadi. Bu kaklik narmodami? Ha, nech puldan aka? 100 ming dana. Bu 10 dollar. Kakliki 2 samsa. 100 ming so'mdan. Bu bramani ham juda katta bo'ladi, ha, bu xo'rozni ham. Bitla, zir, zir. Zadirlar bizga. Hop, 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 hazır. Bizga marshrutni bu yoqdan chiqamizmi? So'mdami? Chiziq qo'zi g'idetdi bil degan qo'shiqcha bo'lardi. Chiziqlar. Maraga topib YouTube'da maza qilamiz. Rahmat, sog' bo'linglar yigitlar. Rahmat. Ha, jo'jalar grossa ko'p ekan. Degan vaqtda menimcha juda ham ko'p ekan jo'jalar. Va alaykum assalom bolalar. Rahmat. Shu bolajonlar atrofim o'rab olsa xursand bo'lib ketaman. Shu bolajonlar tufayli bolaligimizga qaytamiz-da. Lekin ko'p bolajonlar bugun bozorda. Orqamdan mundoq qo'yishadi. Assalomu alaykum. Kepe qurtlar bor ekan bu yoqda ham. Bugun ko'p kepe qurtlar. Nech puldan? 8 ming so'mdan ekan. Bu arzonroq ekan bu yoqdagi. Aylangan qilib qo'ydim. 8 dollar za kilogramm. Здесь чуть дешевле. Bu yoqda ham bor. Oo, ancha ekan kepe qurtlar. Zofobusi. Ha, zofobus ham bor ekan. Hech bilan ekanmi zofobuslar? 20 mi? 100 grammi. O'zi azgina qoldi. Kilogram. Keyingi hafta bo'ladi. 20, ha? 20 dollar kilogram. 1 kilosi 20 dollar, 200 ming so'm. Somiddin aka mashhur. Kirki, kirki ustasi. Qormanglar. Salomlik. Ha, ha, yaxshi, yaxshi. To'rqo. To'rqovala. Qanchadan bu to'rqovalaringiz? Qanchadan? 30 ming. 30 ming. Po 3 dollar eti turkovaki. Pravda, oni ne istikli? 30 ming so'm. So'mnaga, assalomu alaykum. Qanday yaxshisiz? Tuzumsiz? Rahmat. O'zingiz qalay? Rahmat. Siz o'zingiz? Alaykum assalom, shabada bo'ldingiz inshaalloh. Ha, ha, ha. Men bir o'tuvdim o'sha payt, ha. Bugun ham o'ridan olib chiqdingiz-a? O'rimi bu? O'ri ham. Ha, ha. Buni ham rezinkasi yo'q, ha, hozir. Qo'ysa bo'ladi. Bahor kelganda kirkining ovozini eshitib ketish qiyin-da. So'mdagi bitta savol. Nimaga kirkiga
barmoqda zarb berganda bitta barmoqni qo'yib, ikkinchi barmoq bilan uni ustiga uriladi. Bitta barmoqni o'zida bersa bo'lmaydimi zarb? Yo'q, yo'q. Unda chiqmaydi, o'xshamaydi. Ovoz boshqacha bo'ladi. Yo'q. Shu kurk chiqmaydi deb ariga. Shuncha 3 talapam, 5 talapam uradi kerak bo'lsa. Hozir sekund. Ya vot zadal vopros, samna ka on bolshoy master. Kirki, ya zadal vopros. Вот когда бьют по кирке, они используют 2 или 3 пальца. Вот не проще ли просто одним пальцем ударять об эту резину, скажем? Он говорит: "Нет, вот в данном случае звук будет совершенно другой. Иногда даже по 3 пальца участвуют в одном звуке. Что бармоғам ишли, да, база? Что озы ишли ишлаш керек. Хозир иштада ишлатиб бера олисизми 3 бармоғни? Вот это 3 пальца участвуют. Endi to'xta. Endi 2 ta barmoq. Teper 2. Endi 1 ta barmoq. O'sha bedanani ovozdan chiqayotgan kurkni chiqarish uchun 3 ta barmoq ishlash kerak bariga. Ha. Endi bittada urib ko'ringchi, bitta barmoqda. 1 palch. Bu ovozdan yovvoyi o'rdakni ketayotgan ovozda. Ha, ha, ha. Demak, farqi bo'lar ekan-da. Ebanit, zo'r. Shaxsan yoningizda o'zi zerki bo'lmaydi, zo'r nuqta. Ana qovochalar ham bor ekan. Bu mum, boz. Mumli, mumli bu. Bu mayin chiqadi mumda. Mana bu spinning bilan chiqishgan bu spinningda. Shu mum. Ha, qarmoniki.└ Zor, zor. װ└└└└└└└└└└└└└└└�└└└└└└└└└└└└└└└└././► Mana qolam. Qolam dural, dural undan ham boshqacha chiqadi. Zor, rahmat Husomdagi. Ani qovoqlar ham sizdanmi? Bularniki. Deb ko'rsatasizmi? Amadin. Ha, bu uyacha? Amadin. Lamadin. Cho'q qo'yadi, kirib, lattalarni tashab qo'ysa, o'zi olib kirib, qo'yib qo'yaveradi. Nima deysiz? Urug'ini ham bitta ko'rsatasizmi somdagi? Oldin sizga beraveraman. Yo'q, endi men ekadigan joyim ham yo'q. So'ragan tanishim beraman. Mana bu shu katta-katta, a, kichkinanikiya bu. Это семена от вот этих от маленькой тыквы. А это от большой. Hozir shuni ushlab turing joyida. Hozir men o'zim olib boraman. Bu katta to'r qovoqlar ekan. Это вот примерно вот такие вырастают. Zo'r. Shu shkatulkangizni ko'rishim bilan darrov aytaman, Husomdaka bozorga chiqib tila deyman. Har gal bo'lar. Ha, ha, ha. Это маленький. Zo'r ekan. Izzatilla, mana krapivniki ham zo'r ekan-a? Ha, mandagi krapivnik ham bulardan oldim. Shulardan oldingizmi? Ha, bitta krapivniki тоже классный. Bugun bitta lavhada hammasi bo'ldi. Yovvoyi qushlar ham, xo'rozlar ham, tovuslar ham, tovus ko'rmadik-ku. Qirg'ovullar, bedanalar ham qo'shildi. Rahmat Islomdaga. Sen ham olib qo'y, Samarqanddan keldim mana. YouTube sizdan ko'rib, o'xtab keldim. Siz yerda turib, quyosh bu yoqdan tushyapti-da. Samarqand shahridan tashrif buyurishsiz. Urgutdan men keldim. Urgutdanmi? Urgutdamiz, ha. Mana YouTube'dan ko'rib, oxiri top keldik mana shu bozorda. Ismingizni aytmadingiz? Ismim Ikrom. Usmon. Usmon. Qanaqa qushlar bor edi? Bizaga kaklik, bedana, sava, hammasidan bor. Olib kela olasiz bitta. Olib kela olasiz. Qanchaga oldinglar? 200 ming. Вот друзья, наши пользователи канала с города Самарканд приехали. Ургутский район. Очень живописные места. Чуть дальше уже горы начинаются. Раз. Тилеклар ила бом. Тилегимиз ҳамманинг ишига омад, тинч бўлсин. Юртимиз тинч бўлсин шуда. Ҳаммага соғлик. Раҳмат йигитлар сизларга ҳам. Кўриб хурсандман. Раҳмат. Раҳмат. Беданани Zadilim ham qiziqarli chiqdi. Angry Birds. Yopinchiqlar to'r qovoqlar uchun.
для туркаваков. Mana bu yog'i bedanalar ancha bedana nuqtasi jonlangan. Qancha dam bedana? $1 $3 atrofida ekan. $3 dollar. Zaten bedenalarni ham endi azgina olish kerak. Biri olib bir qo'yadi ya. Odamni dam oldiradi shu ohang ham. Shu tashqarida eshitsa zo'rda bu ohanglarni. Hamma yo bedana. Zo'r. Havali variyatsiyalar. Istikoy. Zadalar u yoqqa o'tib ketamiz. Qanday o'tamiz? Bandom. Yo yaxshi deysizmi? Ishlar oldida. Bundan o'tamiz. Bu pasta kaptarlar. Kaptar bozor avjida. Kaptar bozor ham avjida. Kaptarlarning qapasini ham olib chiqishar ekan. Aha. Umumiy ko'rinish. Tasavvur qilishingiz uchun. Hozir bitta aylani ichi bozori mana shu nuqtadan mana boshladik. Mana bitta aylanib oldik. Ozgina shamol paydo bo'ldi. Varre uchradigan payt ham kelib qopti. Shu varrelarni ham olib chiqdi. Katta quro varrelarni ham bemalol osmonni falakka olib chiqadigan shamol. Bitta ko'rsating o'sha kaptaringizni. Nechi pul ekanmi? Narxini bilolmadik, narxini bilolmadik. 50 chiroyli. Yoqimli. Salom alaykum. $5 za $5 qo'yabildi. Salom alaykum. Shish qovadlari. Ziyoda mı? Hormeli. Roshan aka, Ziyoda. Yana bir qiziqarli nuqtaga kelyapmiz. Salom alaykum. Bu katta chitak Yevropa formasi deydi. Ko'ksi sarg'imtir bo'ladi. Bizda yuradigani Buxoro chitagi. Bu Yevropa formasi. Parus Mayer deb nomlanadi. Lotincha nomi Parus Mayer, ya'ni Mayer katta degani.
Snigirlar. Juda chiroyli qushlar. Narlari ko'k qizil, modalari jigarroq. Bu qushlar sovuq sevar qushlar, O'rta Osiyo iqlimida juda qiynaladi, chunki patlari quyuq o'sgan. Bular nega, Oybek? Bular nimaga? Assalomu alaykum. Assalom. Qanaqasiz? Chernoz obi. Buni odamlar oladimi? Sayrashyapti qafasda. Qora shaxshaqdan yaxshi sayrayapti bu. Chernoz obi, ha? Eshitmagan ekan. Chernoz obi dros. Говорят, люди покупают их тоже. Rakatovni. A? Azlashim. Oybek, sinigir nechi bo'ladi? Sinigir 250 ming so'm. Jufta? 250 ming so'm parasi. Samka samis. 250 ming so'm nar modasi. Sinigir Zaparo. 25 dolarlık. Bulan çıkam çıktı. Bulan ev yok. Çıraylık yine kuşlarına. Mamri palof. Köksene kareyle kızarganına. Bahar yakın şuna kadar çıraylı renk oladı. Bana bu narları. Bu kuşatı Radapekiz. Krasnokrylı çiçivişnik. Tağ dehqon chumchuğu ham çıktı. Gorna yapsan ki tozhe poyuz. Ha, gorna ile. Ha, salavina shirakoxvostka. Tepa degisi. Salavina shirakoxvostka. Песенка громкая, но неинтересная. Зеленушкари модасы. Бу софторгай. Хахлатый жаурны. Да, хахлаты. Сюда едет, узер, узер. Qora shaxshaq. Sidoklay olmaydi yetib olishga. Ya, ya, bemalol turing. Mashta turibdi, sidok olib kelingmi aka? Bor, bor. Sobatken namını kör verin. Bu ne mi? Soktor gay. Nar modeli gine mi? Bunu leke ma kıyneleme. Cüda kıyne acilatış. Ma onca düşünmeyim el leke. Bilmez hem leke. Benim atliçe samsa atsam ki ne zna evot. Ahlatı ve javrum ki kak ete vse. Hayran mı leke? Bir nesi devam edeyim. Kıyın rasal. Thank you.
Dala to'rg'aylar. Xaxlat ijavrinki. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, sog'misiz? Yaxshimisizlar o'zingizlar? Oy, oy. Shunaqa ko'p. Karalyoklar. Modeli ham ko'p. Juda ko'p modellari, yoshlari. Bu tog' maynasi deyiladi o'zbek tilida. Sinya ptitsa. Juda yirik ekan, ranglari ham. Tog' maynasi deydi. Bilmadim, so'ramadim. Qo'qib ham qo'yibdi telefonimni. Yo, bu o'zimiz. Nech pildan aka? 1 million so'm. $100 za etu ptichku. Птицу. Ana qushaganmi? Tog' maynasi deydi. Ha? Zatlar qurtmi? Mana shu burchakni yaxshi ko'rar ekan. Hozir telefonimni tiqdim, cho'qidi. Yo, u ovqatdan uncha qolmayapti. Ich to'la ovqat, ha, ich to'la ozuqa. Yo, livingkasi ko'p. Ha, ini. Ini de juda ko'p. Ha, juda yarki ekan. $52 bo'ldi syomkamiz. 1 soatlik bo'lar ekan-da. Nega o'ke salom. Va alaykum assalom. Aha. Aksessuarlar. Kutlayam. Bugun ko'proq chiqibdi. Kun isiganiga. Ha? Tashbaqala deysizmi? Ha, tashbaqachalar ham bor ekan. Ana. To'tila. Azgina to'tila ham chiqibdi, hozir ko'raylikchi. Uzr. Ha, sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat. To'tilaga. Gapiradimi? Uncha qo'rqmaydimi? Cho'qiyman deyapti-da. Mayli. Salom. Vali. Va. Zatlar shunaqa yoqimli. Qo'y siz oling. Ha, siz oling. Super. О чём-то говорят. Супер. Зор. Олин сизам, келин. Кел. Ушем битта.
juda kontaktni qishdi. Ha, kontaktni zo'r. Harakatlari ham shoshilmaydigandi. Rahmat. Zo'r bo'ldi. Esda qolarli bo'ldi. Endi narxini so'raman mana. 450 dolar. 450 условных единиц просит за этого попугая. O'zi odamlarga yoqadigan nuqta ekan shu. Ko'pchilik yig'ilibdi. Bolajonlarga ham juda qiziq. Rahmat. Anta ham to'tiq qush bor ekan, zotlar. Xo'z. Bodona. Setkami? Hozir, hozir. Yoqimli ishtaha. Buni jilta xo'xli kakadu deydi-da? Jilta xo'xli deydimi? Jilta xo'xli, ha? Shunaqasin. Наверное, jilta xo'xli kakadu, если не ошибаюсь. Valiga sağ ol. Rahmat. O'zingiz yaxshimisizlar? Bizdan narroq-ku joy. Men berroqda turaman. Buni gapirishini bilarmidingiz? Qiziqarli qush. Bir soatli video bo'ldi. Uxlayaptimi deyman. Idishlari, osh tovoqlari. Bu setkami? Nechiga nechi bu? Bunisi 2-2, ramisi 1.5. 1.5-ga? Narxi yozilganmi? Yo'q. Nech puldan bu metr? 155.000, 125.000. Metr, ha? Bu 150.000.
Bu Briz. Briz'i girememiyor. Aile. Kotta valiyerlige işkuvazlı alış mümkün. Sımıyam kalınırken. Bir geldiğinde bana sayır kıldık. Toshkent şehirdeki kış bazarına. Yine bir bari istedik bu zaman. Bugün 6 Mart. 2021 yıl. Hava zor. Plus 9-10 derece. Ertelap kıyaslı Irak'ı da hazır az yine. Bulut payda buldu. Lekin şişki bazıları. Yine de kubrak bazarına taşıyıp yürüyüş ki bu asla halal veriyorken yok. Ya işe orası napominayı сегодня 6 марта 21 год. Мы находимся в Ташкентском птичьем рынке. Погода замечательная, плюс 9-10. Прогулялись по любимому рынку. Это одно из самых длинных роликов наших. Час, по-моему, длится. И попугаи здесь, и дикие птицы, и куриные, перепела. В общем, и сети. В общем, все воссоединили в один ролик. Надеюсь, вам будет интересно, полезно. Всем спасибо за внимание. Hammasi bugün bitta rolikda mujassam bo'ldi. Sayroq qushlar ham, to'tiq qushlar ham, qafaslar boshqalar ham. Hammaga tashakkur bildiraman. Ishlaringizga muvaffaqiyat. Tasvir borasida menga yaqindan ko'mak bergan do'stim Izzatillaga ham tashakkur bildiraman. Yana shu sevimli kanalimizda uchrashguncha omon bo'linglar.